Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, bugun yana bir YouTube'da ommalashayotgan mavzulardan bittasi bu Hasan Domla. Hasan Domla kim o'zi? Tabibmi, mashinnikmi, yo yaxshi insonmi degan savollar juda ham ko'p. Do'stlar, o'z fikrimni aytib o'tmoqchiman bu borada. Fikrimni aytishim uchun oxirgacha eshitinglar. Tushuntirib berishim uchun eng birinchi YouTube'da nimaligini tushuntiraman. Birinchi o'rinda agar YouTube'da oladigan bo'lsak, bu plashatka, platforma. Hozirgi kunda televideniye, radio darajasiga chiqqan bir platforma YouTube. Masalan, YouTube'da hozir akkaunti bor, o'zbek auditoriyasi chamasi 2.5-3 millionta, akkaunti yo'q, taxminan 2 million. Jami 5-5.5 million auditoriya, o'zbek auditoriyasi YouTube'da bor. Bu degani, любой бизнесмен o'zining produksiyasini olib chiqib, reklama qilishi mumkin. Yoki любой blogger o'zini chiqib mineniyasini bildirib, o'ziga podpishchik yig'ish mumkin. Va hokazo do'stlar. Hasan Domla keladigan bo'lsak, Hasan Domla ham YouTube platformasini tanlagan va YouTube'da o'zini reklamni integratsiyasini, strategiyasini tuzib chiqqan. Chunki o'zimni, mana kanalim asnanoy yordam berishga, shu tematikasiga yaqinligi uchun Hasan Domla tarafidan juda ham ko'p taklif bo'lgan menga. Keling, davolaymiz. Shunaqa kasal insonlarni oldimga olib keling, biz qilamiz, bu qilamiz, davolaymiz degan takliflar juda ham ko'p bo'lgan. Bulardan oxirgi taklif bu O'zbekistonda bo'lgan paytda Modina Qullakani davolagan, davolashga boruvdik, esinglarda bo'lsa Toshkentga. Ikkita oyog'i shal bo'lib qolgan inson Surxondaryodan. O'sha paytda juda ham ko'p taklif bo'lgan, shu Hasan Domla tarafdan oldida yuradigan menejer yo PR menejer endi zamonaviy tilda aytiladi, hozirgi tili bilmay partnyor bo'lishi mumkin, yo biznes partnyor yo qanaqadir tanishidir. O'sha inson tarafdan juda ham ko'p taklif qilishgan, mana olib keling Shodina Qulakani davolaymiz deb aytishdi. Lekin men to'g'risini aytsam, bu narsalarga jay sho'ng'arolmayman, chunki qanaqangidir biotok orqali qo'lni yurg'izib yoki energiya orqali davolanishlarga to'g'risini aytsam, bu unchalik ishonvorolmayman, ishonmayman bu narsaga. Xo'sh, Shodina Qulakani biz obordik meditsina yo'li bilan, shu meditsina yo'liga ko'proq ishondim, chunki millionlab, milliardlab odamlar aynan shifokorlarni oldiga borib, operatsiya yo'li bilan yoki organizmga qanaqangidir preparat yuborib, immunitetini kuchaytirib, yo qanaqangidir antibiotiklar urib davolashiga ko'proq ishonadi. Millionlab odamlar. Aynan biotok orqali yo boshqalar, faqatgina o'zbek sodda xalqimiz ishonadi xolos. Shu tufayli biror marta bormaganman Hasan Domlani oldiga, shuncha takliflarga qaramay. Hozirgi kunda endi nima uchun aytdim? Hozir bu narsani aytyapman, gapiryapman. Chunki hozirgi kunda shu ommalashayotgan mavzulardan bittasi bu Hasan Domla. Bir necha video blogerlarda chiqarayotgan tanqid videolarini eshitib ko'rdim va ularni gapiga qisman qo'shilaman. O'zi aytayotgan gaplarim hammasi haqiqat. Kimdir ishonar, kimdir ishonmas. Chunki nima uchun reklamni rolik, masalan, Hasan Domlani mana masalan siz ham bilmagandingiz. YouTube orqali ko'rib qaysidir blogerni videosida ko'rgandirsiz yoki shu Hasan Domlani o'zining ham YouTube'da kanali bu, balki o'sha kanal orqali ko'rgandirsiz. Va kimdir baribir uyda kasal, o'sha kasal insonni balkim sog'ayish umidida shu Hasan Domlani olga borsin deysiz. Sizdagi insonlar minglab insonlar ko'rishadi. Hasan Domlani Domla tarafdan taklifi ham video blogerlarga, chunki orqasida auditoriya bor, juda ko'pchilik auditoriya kuzatadi. Shuning uchun blogerlar qiziq bo'lganligi uchun blogerlarni faqat taklif qilishadi. Bunaqa blogerlarga masalan Oxun TV va Shuhrat Musayev va yana bir necha blogerlar bordir, buni bilmadim, lekin hozirgi kunda mana shu blogerlarni ko'proq Hasan Domla bilan aloqa, отношения, контактировать qilgan insonlarni bilaman. Xo'sh, bularda ham men 100% aminmanki, telefon qilib chaqirtirishgan, masalan, kelinglar, biz davolab beramiz, yo va hokazo deb chaqirtirilgan insonlar bo'lishi mumkin, video blogerlar ham. Chunki mani o'zimga taklif bo'lganligi uchun buni 100% mana shunaqangi uverenni gapiryapman. Shunaqa aziz vatandoshlar.
Agar video rolik yoqqan bo'lsa like yoki dislike. Slavlan Rahmonov Rustam edi. Kelgus ko'rishuv saturlarda ko'rishguncha. Xayr. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Mana video rolikni ko'rasizlar do'stlar. Bu mana aviakassam bemalol ishonchli va arzon aviabiletlarni xarid qilishingiz mumkin.